Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohid Yuldosh va bugungi videomizda sotiladigan shved, toza shvedlardan novosimiz, xunajinimiz bor. Ularning narxini aytib o'tamiz. Videoni ham oxirigacha kuzatib boring, video ostiga like bosib, do'stlaringizga ham videoni podlisa qilib qo'yinglar. Videoni oxirigacha ko'ringlar, xudo xohlasa arzon qilib berishadi. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani O'rtachaxon mahallasi. Uzoq yaqin telefon qilib kelaverasizlar. Nomerlarni aytamiz, hozirgi aytib o'tamiz. Nomer qo'yib, video nomini ham qo'yib qo'ying. Yurishtirishni ko'rib turibsizlar, bu novosimiz shved parodalar, toza shved. O'zimiz shvedlardan-da. Germaniyski. Germaniyski. Sigirlar. Osha Germaniyadan kelgan sigirlarni bolalar shunday tuqqan bo'lsa kerak endi bu, shuning uchun shox kuymagan. Endi yoshini qancha dedingiz buni? 5 yoshli. 5 yoshli. Zotga, uruqqa, ulasi zo'r ko'rinishini aytib turibdi jonivor. Ancha-muncha moldan zo'r ekan. Orqalarini mana kengligini ko'rib turibsizlar. 5 yoshli bo'lgan, bu endi 1.20-1.15 atrofida chiqib qoladi, shu atrofda chiqib qoladi. Yurishtirishi dadil mana ko'rib turibsizlar tiniq oyoqlari ham tikka-tikka shu zotga ham zo'r hamma yo'g'i joyida mana oqqular oqtimsho toza shvedlarda endi bu chachishmagan yetmagan bahosi necha pul endi buni 9 million kam bor kamaytirib beringlar telefon qilaverasizlar endi bozor deb bo'lgan telefon qilib savdolashaverasizlar xudo xohlasa kami bor bu birinchi molimiz endi xunajini ko'rsatamiz bu yana tortingda yurishlar Yani telefon geldi şu resim bana. Turuş yerinde 200 kilo kip bala mı? Aşık 200 kilo aşık gelen. Şimdi 200 kilo da aşık şey yaptı. Köşe tutturken mollarımız gibi. Aşık 200 kilo adan tepe atılgen mollardan. Şimdi 200 kilo da aşık ne olası. Bana nabatta geldi mollarımız bu hunacın. Bu yam aşık şivet. Bu özümüzü mü ki bu yam ki yam mı? Bu yam ki yam mı? Özümüzü ki o şey yaptı ya. O'zimizning katta shved tuvollari. Savaysiklardanmi? Ozgina ozgina pastroq bo'lishi mumkin. Ingichkaligi ingichka. Xunajin bu. Yoshi bir xil bo'lsa kerak. Yo'q-ku. Yoshroqmi bu? 3 oydan o'tgan. 3 oy 4 oy atrofida xunajin. Bo'yi hozirgina ozmas past lekin ingichkaligi ham ingichkaroq bu xunajin. Yurishtirishni ko'rib turibsizlar. Endi shahin chiqishni boshlabdi mana. Bu ham toza shvedlardan. O'zimizning shvedlardan bu. Yurishtirishi mana jonivorni hamma yo'q joyda. Pulini endi ayting, pulini yopishtirib aytaverasiz. 5,5. 5,5 million kam bor. 5,5 million bo'lib aytilyapti, kam bor, telefon qilaverasizlar. Yo'lda qilib beriladi. Novoz ikkalasi bir jup bitta joyga olib mol qilaman degan zotga olgandan bo'laveradi. Ikkalasi ham jab part tushadi bir-biriga. Nari germanski novoz bo'lsa bu o'zimizni savatskiylardan. Shu ikkala molimiz edi. Nomerlari 94lik, hozirga ham aytib ko'ramiz. 108 1303 ga aloqa chaqirasizlar. Ko'rib turgan nomerlaringizni aytib o'tdik. Uzoq yaqindan telefon qilib ko'rasizlar, Telegram bor. Yozaverasizlar ham uzoqdan turib. Dastavkalari bor, O'zbekiston bo'ylab dastavkalari bor endi. Yana telefonlashib kelaverasizlar. Shu bolalarda shunaqa zo'rlari bo'ladi. Endi ko'pchilik bugun bozorda ham so'rashdi. Shunaqa kimda shunaqalari bor, tozalari bor deganlarga mana shu bolalarga ham kelaverasizlar mana. Sigillar, bo'g'ozlar, katta-katta tozalari keladi, telefonlashib kelaverasizlar, doim bo'ladi shu bolalarda. Ya'ni savdolashlaringizga bog'liq, bozor deb qo'ygan, to'g'risi bozorda ham, shu yerda ham. Endi bozordan ko'ra bu yerda arzonroq beradi. Bozorga borib, chiqim qilib yurmasdan arzonroq qilib sotiladi. Yaqin endi ham savdolashlaringizga bog'liq. Keyingi videoda deb qolamiz. Sog' bo'linglar, sanoat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan mana shularga tomoshabinlarga rahmat deb qolamiz.